Qara, o'g'lim, mana Toshkentga ham kelib oldik. Ko'cha kuyda bir nimalar yeyman deb yuragimni siqmagin. Ey, dada, qornimiz ochsam hech balo yemaymizmi? Qara, o'g'lim, meni Sidiq kambag'al deb qo'yibdi. Toshkentga kelib choy ichsa gunoh bo'ladi. Ey, dada, qarang, hamma bizga qarayapti. A endi, o'g'lim, meni Sidiq kambag'al degan nomim bor. U qarayotganlar shaharlik, biz bo'lsa qishloqdan. Esingdan chiqarma, qishlaqi Amerikada ham qishlaqi. Qarayotganlarni o'z holiga qo'y, o'g'lim. Dada, mana Дружба ga ham keldik. Nimaga kirmayapmiz konsertga? Qara, o'g'lim, biz konsertga kirmaymiz. Ey, dada, unda konsertni qanday ko'ramiz? Meni Sidiq kambag'al deb qo'yibdi. Ko'rganlardan so'rab olamiz, o'g'lim. Ey, dada, qarang, yomon свет ko'p, yorug' joylar ekan a. Qara, o'g'lim, свет yonib turgan joylarga kamroq qara. Ey, nimaga, dada? Свет yoniq joylarga ko'p qarasang, yana tok yozib qarzga botib ketmaylik, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, dada, endi ko'zim yumib yuraman. Balli, o'g'lim. Mana, dada, Toshkentga ham kelib oldik bir amallab yo'l kira qilib. Andijonga qanday ketamiz? Yo'l kiramiz yo'q-u. Qara, o'g'lim, yo'l kiradan xavotir olma, baribir bizda yo'l kiramiz yo'q. Ey, dada, unda qanday ketamiz? Meni Sidiq kambag'al deb qo'yibdi, uni ham o'ylab qo'yganman. Ne dikni taniysan a? Ha, dada, taniyman. Shu bola otda safariga chiqman. Nedikka iltimos qilamiz, otida uyga tashlab qo'yadi, o'g'lim.